Bokschi yigitlarimizning Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi muvaffaqiyatli yurishi davom etadi. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Jahon chempioni Asad Xo'jamoydin Xo'jayev ham o'z nomini finalchilar qatoriga qo'shib qo'ydi. 71 kg vazn toifasining yarim finalda ringga ko'tarilgan yurtdoshimiz amerikalik Omar Jonesni mag'lub etdi. Yarim finalning ikkinchi bahsida Meksika vakili Marco Verde Buyuk Britaniyalik Lewis Richardsonni mag'lub etgan holda finalga yo'l oldi. Shu tariqa charm qo'lqop ustamiz Parij 2024 Olimpiya o'yinlarining oltin medal uchun o'tadigan uchrashuvda meksikalik Marco Verde bilan raqobatlashadigan bo'ldi. Ushbu jang 9-avgust kuni bo'lib o'tadi. Vardanyan va Sakalov bronza medal uchun kurashishadi. Yunon-rum kurashchilarimiz Aram Vardanyan hamda Rustam Sakalov Parij 2024 medallari uchun kurashni davom ettirishadi. Hamyurtlarimizni chorak finalda mag'lub etgan raqiblar final yo'llanmasiga sazovor bo'lishdi. Shu tariqa har ikki polvonimiz ertaga bronza medal uchun o'tish bosqichidagi langa chiqadilar. Ularning o'tish bosqichidagi raqiblari: 77 kg Aram Vardanyan, Abdulkarim Ovkali, 97 kg Rustam Sakalov, Siyong Jun Kim, 77 kg Aram Vardanyan, Abdulkarim Ovkali, Jazoir, 97 kg Rustam Sakalov, Siyong Jun Kim, Koreya Respublikasi. Bugun 7 avgust kuni Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarining kanoida eshkak kesish, Yunon-rum kurashi hamda boks dasturlarida vakillarimiz ishtirok etishi belgilangan. 12:30 da Yekaterina Shubina kanoida eshkak kesish 500 metr, 13:40 Shahriyor Mahkamov kanoida eshkak kesish 1000 metr, 14:00 Aram Vardanyan Yunon-rum kurashi bronza medali uchun o'tish bosqichida ishtirok etadi. 14:00 Rustam Sakalov Yunon-rum kurashi bronza medali uchun o'tish bosqichida ishtirok etadi. 01:12 Bahodir Jalolov boks yarim final. Yaqinda AQShning Los-Anjeles shahrida professional boks oqshomi bo'lib o'tdi. Kechaning markaziy jangida amerikalik Terence Crawford va o'zbekistonlik Isroil Madrimov o'rta vaznda WBA kamari uchun kurashdi. To'liq 12 raund davom etgan jangda amerikalik sportchi hakamlar qaroriga ko'ra g'alaba qozondi. Matchroom Boxing xabariga ko'ra, Terence jangdan 1.2 million dollar olgan bo'lsa, gonorarlar bilan birga 2.5 million dollar qo'lga kiritgan. Isroil Madrimov esa jangning o'zidan 400 ming dollar olgani aytilmoqda. MMA Fighting ma'lumotiga ko'ra esa bu summa 750 ming dollar. Jangdan so'ng ham yurtimizga teletranslyatsiya va bonuslar bilan birga 1 million dollar berilgan. Olimpiya o'yinlari mavzusini yoritib kelayotgan nufuzli Inside the Games portali mutaxassislar o'zbek bokschilari hamma qatori ularni ham hayratga solayotganini yashirmadi. O'zbekiston bu gal ham boks bo'yicha Olimpiya o'yinlarida eng kuchli mamlakat ekanini tasdiqlab qo'ydi va Parij 2024 o'yinlaridan keyin ham shu mavqeni saqlab qoladi, deb yozdi Inside the Games portali. O'zbekiston Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini to'liq tarkib 7 nafar bokschi bilan boshlagan edi. Ulardan 5 nafari yarim finalgacha yetib kelib, kamida bronza medalini naqd qildi. Hozirgacha o'tkazilgan yarim finalda 51 kg vazn toifasida Hasanboy Do'smatov Cabo Verde vakili David Depinani mag'lubiyatga uchratdi. Do'smatov Olimpiya o'yinlaridagi ikkinchi oltin medalni olish uchun hal qiluvchi finalda mezbonlar vakili Bilal Bennama qarshiligini sindirishi talab etiladi. Og'irligi 92 kg bo'lgan charm qo'lqop ustalari o'rtasidagi final yo'llanmasi uchun kurashda Lazbek Mullajonov Tojikistonlik Davlat Boltayevni yengdi. Bundan tashqari Asad Xo'jamoydin Xo'jayev ham biroz avval yakunlangan jangda final yo'llanmasini naqd qildi. Bu hali hammasi emas. Yana ikki bokschimiz Bahodir Jalolov hamda Abdumalik Xalakov ham final uchun jang qiladi. Jalolovning jangi bugun bo'lsa, Xalakov ertaga ringga chiqadi. 10 metrga pnevmatik to'pponchadan o'q ochish bo'yicha aralash juftlik bahslarida kumush medalni qo'lga kiritgan 51 yoshli turkiyalik Yusuf Dikech Parij 2024 musobaqasidagi qulay uslub tufayli erishgan mashhurligi haqida gapirdi. Eslatib o'tamiz, internet hamjamiyatiga Dikechning musobaqalarga nisbatan noodatiy munosabati yoqdi. Janglar paytida sobiq harbiy Yusuf maxsus jihozlardan, aniqlikni oshirish uchun linzalar va quloqchinlardan foydalanmagan. Buning o'rniga sport oddiy ko'zoynak va quloq tiqini taqib yurgan. Qo'lini cho'ntagiga solib turgan holatda ijtimoiy tarmoqlarda virus singari tez tarqaldi. Bu men o'zimni eng qulay his qilgan va tanamni eng barqaror ushlab turadigan holat edi. Tashqaridan xotirjam ko'rinsam-da, ichkarida bo'ron ro'y berardi. Bu ko'rinish bunchalik shov-shuvga sabab bo'lishini kutmagandim. Oltin medalni qo'lga kiritgan do'stim, men birinchi o'rinni oldim, lekin ko'pchilik siz haqingizda gapiradi, dedi Dikech NTV telekanalida. Ayni vaqtda medal jamg'arish borasida AQSh terma jamoasi peshqadamlik
qilmoqda. Ularning hisobida 24 ta oltin, 31 ta kumush va 31 ta bronza medal bor. 22 ta oltin, 20 ta kumush va 16 ta bronza medali bor Xitoy esa 2-chi pog'onani band etgan. 1 ta oltin va 2 ta bronza medali bor O'zbekiston hozircha 38-chi pog'onani band etgan. Qayd etish lozim, bizda 5 ta medal hozirning o'zida naqd. Endi faqat sifatga e'tibor berishimiz kerak. Parij Olimpiadasi o'zining avj pallasiga kirib bormoqda. O'ylaymizki, yakun biz uchun o'ta muvaffaqiyatli bo'ladi. Sportchilarimizga omad tilab qolamiz. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? U holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.